Aynı dakikalarda Axborot va Ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan tashkil etilgan brifing boshlanish arafasida. Unda 15-noyabrdan 15-dekabrga qadar respublikaning barcha hududlarida o'tkaziladigan yong'in xavfsizligi oyligi xususida so'z boradi. Hozir mazkur brifingni to'g'ridan-to'g'ri e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Qish faslida isitish mavsumi bilan bog'liq hojalar yuz beradi. Qish mavsumini betalofat o'tkazish, yong'inlar bilan bog'liq vaziyatni yaxshilash uchun oldini olish yo'nalishidagi ishlarni yanada jadallashtirish talab etiladi. Shu munosabat bilan qish mavsumi oldidan yong'in xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan tadbirlarni kuchaytirish maqsadida hukumat komissiyasining tegishli bayoni bilan shu yil 15-noyabr 15-dekabr kunlari respublika hududida yong'in xavfsizligi oyligini o'tkazish belgilandi. Yong'in xavfsizligi oyligi doirasida birinchi galda aholining yong'in xavfsizligi masalalarida bilim va ko'nikmalarini oshirish hamda ularda shaxsiy xavfsizlik madaniyatini shakllantirish, iqtisodiyot tarmoqlari, ijtimoiy soha obyektlari hamda uy-joy fondini yong'in xavfsizligi talablariga muvofiq holga keltirish asosiy maqsad qilib olingan. Yong'in xavfsizligi oyligida yong'inlarning oldini olishga qaratilgan targ'ibot va aholi orasida tushuntirish ishlarini tashkillashtirishga nafaqat Favqulodda vaziyatlar vazirligining kuch va vositalari, balki barcha vazirlik va idoralar hamda keng jamoatchilik safarbar etiladi. Oylik davrida barcha turkumdagi obyektlarda, ayniqsa ko'p kvartirali uylar va yakka tartibdagi uy-joylar, bozor, yirik savdo majmualari va aholi ko'p to'planadigan boshqa obyektlarda keng qamrovli profilaktik tadbirlar kuchaytiriladi. Mahallalarda xonadonbay tartibida o'tkazilayotgan profilaktik tadbirlarda aholi o'rtasida yong'inlar, is gazdan zaharlanish va havo gaz aralashmasining chaqnashi bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarning oldini olishga qaratilgan tushuntirish va targ'ibot ishlari yanada jadallashtiriladi. Maktabgacha ta'lim va barcha turdagi ta'lim tashkilotlarida katta guruh tarbiyalanuvchilari o'quvchi va talabalar bilan yong'inlar, is gazdan zaharlanish va havo gaz aralashmasi chaqnashining ayanchli oqibatlari, ushbu fojialardan saqlanish choralariga o'rgatish maqsadida maqsadli musobaqa va viktorinalar, mashg'ulot va davra suhbatlari o'tkaziladi. Alohida e'tibor tunu kun faoliyat yuritadigan muassasalarga, shu jumladan mehribonlik va muruvvat uylari, saxovat uylariga qaratilib, muntazam ravishda ko'riklar o'tkaziladi. Hurmatli hamyurtlar, fursatdan foydalanib sizlardan xonadoningizdagi elektr, gaz va issiqlik ta'minoti qurilmalarini doimiy nazorat qilib borishingizni va ulardan foydalanishda yong'in xavfsizligi talablariga rioya etishingizni, xonani isitish maqsadida gaz plitadan foydalanmasligingizni, yosh bolalarni qarovsiz qoldirmasligingizni so'rab qolamiz. Aziz fuqarolar va yurtimiz mehmonlari, yong'in xavfsizligi qoidalariga muntazam rioya qilasiz va yong'in xavfsizligi oyligida faol ishtirok etasiz deb umid qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.